Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari. Yangi tapchanimiz bu Andijongacha ketibdi. Qo'l mehnati e'tibor beramiz. YouTube kanalimizda videolarimizni ko'rayotganda obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi videolarni joylab borsak, birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. 93 941 02 35. Skameyka, xontaxta, ruchnoy koronalar bor. Ba'zi bir Telegram kanallarga aldamani faqat o'zimizda chiqadi. Bu birinchilardan bo'lib. Qo'lda tayyorlaymiz o'zimiz. Oldi qismlari. YouTube kanalimizga kirganda a'zo bo'lib qo'yinglar. Chegirmalardan qilib beramiz, chegirma qilib. Bu tomonda esa pol taxtasi. Lagasi 10 ga 5 lik bo'ladi qalinligi. 10 ga 5 lik, 5 dan ham qalinroq razmerda qo'yganmiz. Bizdan olgan klientlar aynib ketib qolmasligi uchun yaxshi narsalarni ishlatamiz. Pol taxtasi ham juda ham yaxshi narsadan ishlatilgan. Qarag'ay pol taxta.